Assalomu alaykum, aziz obunachilar. 36-turimiz gilamli prizlari. Mana mashinalarimizni topshiryapmiz birma-bir. Assalomu alaykum. Qalaysiz, polvon? Assalomu alaykum, aka. Assalomu alaykum. Sog'ligingiz yaxshimi? Qayerdan keldinglar? Surxondaryo, Denovdan. Denovdan keldingiz. Denovdan. Kim o'ynagandi o'yinimizni? Buni pochchamiz, tog'amiz o'ynagan. Bari Otabek. Telefon qilgandi Otabek. Ha, shunday. Nima dedi telefon qilib? Borib olib kelinglar, mashina yutuq chiqibdi dedi. Xursandchilik bo'ldimi? Ha, rahmat, Allohga shukur, zo'r. Kim bo'lasiz? Men ukasi bo'laman. Otabek ham ukasi Ha, bo'lasiz. xuddi o'zi. Telefon qilgandi Otabek. Ha, ham, telefon birinchilardan qilgan. bo'ldi. Ha, birinchi tabriklab, bizga telefon qilgan, shu mashina yutdim. Endi biza yarim kecha bo'lgan, biz bilmaganmiz. Biz uyg'ongandan keyin bildikda bu xushxabarni. Ishonch bo'ldimi? Ha. Xursandchilik bo'ldimi? Ha, o'ziga Mana, yarasha. aziz obunachilar, 36-turimiz gilamli prizi Donfin avtomobilimizni, Donfin 24 yili. Mana akamiz Otabek akami ukalarga topshiryapmiz. Aka, yaxshi kunlarga mining. Rahmat. Doim tagidan shamol o'sib tursin. Bir musofirlarga tilaklaringlar bo'lsa. Mana o'yinlarimiz haq ekan, mana oldik mashinani, o'ynagan ekan. Sizlar ham o'ylangizlar, hammaga yaxshi niyat, yutingizlar inshaalloh. Mana olib ketyapmiz mashinani, xudo xolasa. Kattakon rahmat. Allohga shukur. Xo'p, oxirida. Mana keling, siz kimi bo'lasiz? Ha? O'g'illari. Nima deysiz endi dadangizga? Biron narsa demaysizmi? Endi kelaversin endi. Ayting. Dadamni tabriklaymiz mashina yutganlari bilan. Kelavering endi deng. Ha, dadam endi keladi, endi kelaveradi. Xudo xolasa. Yaxshi kunlarga mininglar, aka. Hozir notarius qilamiz. Chiroyli qilib nomiga o'tkazib beramiz akam, ketaveradi. Xo'p, sog' bo'linglar. Hozir, hozir. Ha, birdan nima qilamiz? Akajon, arzimasa ham. Ha, yo'q, aka, nimaga? Xursandchilik. Rahmat, shuncha yerda ovora bo'lib. Yo'q, rahmat. Sizlarga ham rahmat, aka. Sog' bo'linglar. Yaxshi kunlarda yana ko'rish nasib qilsin. Keyin safar o'zim boraman, xudo xolasa. Mana, aziz obunachilar. Ikkinchi avtomobilimiz Chery Pro 7 qorasi. Assalomu alaykum, tog'a. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshi keldinglarmi? Tuzukmisizlar? Qayerdan keldingiz, tog'a? Buxoro oblast, Vobkent rayonidan. O'yinimiz kim o'ynagan? O'g'lim o'ynagan. Va shu kun telefon qilgandi birinchilardan. Ha, birinchidan bo'lib telefon qildi soat 11 kechqurun. Nima Hech dedi? ichimizga sig'madik. Chery mashinasini yutdim dedi. Xursandchilik bo'ldi. Xursandchilik bo'ldi. Borib olib keling degan. Ha, katta rahmat hurmatlaringiz uchun. Rahmat sizga. Mana, aziz obunachilar, akami akamizni dadalarini qo'llariga topshiryapmiz. Yaxshi kunlarga mining. Katta rahmat. Hech qachon doim tagidan shamol o'tib tursin. Katta rahmat, Yana yaxshi akam. kunlarni ko'rish nasib qilsin. Xudo sizlarni ham ishlaringizga rivoj bersin, tan jonlari sog' bo'lsin, do'st dushmanchiga doim yuzlari yorug' bo'lib, ishlaringizni nimasini bersin. Barorini. Aytganingiz Katta kelsin. rahmat hurmatingiz Bir uchun. musofirlarga tilaklaringiz bo'lsa. Tanlari sog' bo'lsin, doim ana shunaqa o'yinlarni o'ynab, ular ham yutib olsin. Yaxshi kunlarga buyursin. Sizga ham rahmat. Yaxshi kunlarda yana ko'rish nasib qilsin. Keyingi safar o'zim boraman. Nasib, Xudo nasib, xohlasa. xudo xohlasa. Aka, kim bo'lasiz siz? Jiyanlarim. Bari eshitgandirsiz Ha, xursandchilik. o'sha kecha eshitdim. Nima bo'ldi? Nima deyishdi? Xursandchilik bo'ldi. Xursandchilik bo'ldi, aka. Sizlarga ham rahmat. Rahmat sizlarga. Charchamanglar, rahmat. Siz kim bo'lasiz? O'g'illarim. Bari telefon qilgandir aka. Ha, Eshitgandirsiz. ha. Nima dedi dadangiz? Xursand bo'ldilar, biz ham xursand bo'ldik. Sizlarga ham rahmat, tog'a. Yaxshi kunlarga mininglar. Doim sog' bo'linglar. Hozir chiroyli qilib kuzatib yuboraman, nomingizga o'tkazib. Bo'ldi, sog' bo'linglar. Assalomu alaykum, aka. Siz kimsiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Yaxshi kelib oldingizmi? Endi mandaroqqa keling endi, aka. O'zingiz o'ynagandingiz chamam, aka. O'zim o'ynaganman. Qaysi shaharda edingiz, aka? Andijon Jalaquduqdan. Ha, Andijon Jalal. Qaysi shaharda edingiz Rossiyani? Peter dedim. Piterda. O'zim borib olaman deb niyat qilgan ekansizda. O'zim kelib olaman deb niyat qildim. O'zim kelib olyapman mana, xudo xohlasa. Mana, aziz obunachilar, 36-turimiz gilamli prizi Jetour 70 plusimizni mana akamiz qo'llariga topshiryapmiz, aka. Yaxshi kunlarga mining. Doim tagidan shamol o'tib tursin. Aka, Rahmat. musofirlarga tilaklaringiz bo'lsin. Musofirdagilar ham hammasi shu mashina yutish nasib qilsin. O'ynaganlar rozi bo'lsin hammasi. Sizga ham rahmat, aka. Rahmat sizlarga. Yana ko'rish nasib qilsin. Aka, kim bo'lasiz? Oshnasi bo'lamiz. Bari birinchilardan bo'lib telefon qilgandir aka. Ha, telefon qilib tabriklab xursand bo'ldik biz ham. Aytgandir, yutdim, ketdim, oldinga boraman Ha, dedi. 2 kundan keyin deb keldi mana. Endi oshni qilamiz endi, Xudo aka, xudo xohlasa osh, xohlasa. osh tizzadan bo'ladi, anjan oshi. Ancha ancha oshiradi. Xudo xohlasa. Aka, kim bo'lasiz? Assalomu alaykum. Tog'achisiz bo'lamiz. Va eshitgandirsiz, telefon qilgandir aka. Xursandchilik bo'ldimi? Sizlarga ham nasib qilsin, aka. Yaxshi kunlarga mininglar. Sog' salomat bo'linglar. Yaxshi kunlarga nasib qilsin, aka. Sog' bo'linglar, salomat. 36-turimiz gilamli prizi Dashi avtomobilimiz akamiz yutgan ekan, mana mashinani olishni istamadi, pulni olishni istadi. Assalomu alaykum Assalomu aka. alaykum. Tuzukmisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Yaxshi kelib oldingizmi? Xudoga Qayerdan keldingiz aka? Sirdaryodan aka. Sirdaryodan keldingiz. Qaysi shaharda edingiz? Rostov. O'zim borib olaman deb niyat qilgan ekansiz. Ha, aka. o'zim borib oldim. Mana aziz obunachilar, akani qo'llariga topshiryapmiz. Yaxshi kunlarga ishlatgan ekan. Hech qachon Rahmat, tugamas. rahmat. Hammaga nasib qilsin. Bir musofirlarga tilaklaringiz bo'lsa. Musofirlarga hammani Xudo yetkazsin o'sha kunlarga. Biz bilan ishlaydigan do'stlarimizga, Azon kompaniyasiga, hammasiga, mana Roma akaga, Muhiddin akaga hammasiga salom yo'llayman. Boburjonga, Ulug'bek akalarga hammasiga salom yo'llayman. Iloyim ularni ham shu kunlarga yetkazsin, mana G'ulom akalar. Rahmat hammaga. Sizga ham rahmat aka. Yana ko'rish nasib qilsin, Xudo xohlasa. Rahmat. Aka, omadingiz bersin. Yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Rahmat. 36-turimiz gilamli Brezza Beston T70 da mana akamiz keldi olgani. Mashinani olish istamadi, pulni olish istadi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Siz sog'ligingiz yaxshimi? Qayerdan keldingiz? Xorazmdan. Xorazmdan keldik. O'zingiz o'ynagansiz? Ha, o'zim o'ynayman. Borib o'zim olaman deb niyat qilgan O'zim ekansiz. o'zim niyat qilib o'zim keldim. Qaysi shaharda edingiz aka? Man под Moskva, Tversk области. Mana aziz obunachilar, akamiz qo'llariga pullar topshiryapmiz aka. Yaxshi kunlarga ishlating. Rahmat. Hech qachon tugamasin aka. Rahmat. Musofirlarga tilaylarimiz. Obunachilarga ham rahmat. Rozi bo'lsin tashlagan pullariga, biz ham rozi bo'lib o'ynaganmiz bu o'yinni. Ishonchli o'yin. Hammalariga rahmat, aka-uka komandasiga ham rahmat. Sog' bo'lsin. Salomat bo'ling. Yana ko'rish nasib qilsin. Yana ko'rish nasib qilsin. O'zim boraman keyingisida, Xudo xohlasa. Inshaalloh, Xudo xohlasa. Inshaalloh. Sog' bo'ling aka.